Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Siyaretten kegen yerimizde de okşuluyunu devam ettiremiz. Amul vufud, delegasiyalar, yeri, cemaatler, yeri, yani türlü kabilelerden, hani şu kabilelerini başlıkları, yoki elçileri kilip, uzlarını, İslamını ishar kılıp, ilan kılıp, getirilen yeri. Allah Ta'ala Mekke'ni fethi kegenden keyin ve Peygamberi Tabuk'tan salamet ve ganimet olgan halde galip bugün halde qaytib kelgandan keyin İslam merkeziga delegatsiyalar kelishi ko'payib ketdi, ketma-ket bo'lib ketdi, taqotori degani tomchiladi degani, ketma-ket tomchila tushdi degani, ya'ni ketma-ket bo'lib ketdi, tezlashib ketdi. Va kanat ta'udu ila mawatiniha ma'a hamasin fi da'va ila al-islam. Ana shu delegatsiyalar o'zlarining vatanlariga, o'zlarining yerlariga shunaqangi shavqu zavq bilan islomga da'vat bilan borishardi. Da'vat uchun qaytib borishardi orqaga. Va karohatan shadidatan ma'aga, agar muzofilahi qilsak, butparastlik va uni osor atiqa va johiliyat va uni shiorlarini qattiq yomon ko'rgan holda ortiga qaytishardi delegatsiyalar. Rasulullohga kelib iymonni olib, ana shu kufrni yomon ko'rgan holda qaytib kelishadi orqaga. Va Imom ibn Salaba Sa'd ibn Bakr qabilasini o'sha jamoatidan keldi delegatsiya bo'lib Payg'ambar alayhisalomga va o'zini qavmiga da'vatchi bo'lgan holda qaytib bordi. Fa kana avvalo ma takallama bihi, eng birinchi gapirgan gapi Lot va Uzzo naqadar yomona dedi. Avvaldan ibodat qilib kelgan xudolari. Va aytishdiki, voy Imom nimasi bu deyishdi. Ol ittaqil baros, pes bo'lib qolishlikdan qo'rq, moho bo'lib qolishlikdan qo'rq, o'sha xudolarimiz seni moho qilib qo'yadi deganga o'xshab gap aytishyapti. Jinni bo'lib qolishlikdan qo'rq. Va u aytdi, voy vaylakum, voy bo'lsin sizlarga, holinglar voy bo'lsin. Albatta Allohga qasamki, u ikkisi zarar ham bermaydi, foyda ham bera olmaydi. Albatta Alloh taolo sizlarga rasulni jo'natdi va sizlarga u bilan najot topadi, najot beradigan kitobni jo'natdi, nozil qildi. Sizlar uni ichida bo'lib turgan, ya'ni zalolatdan najot beradigan kitobni nozil qildi. Va men Allohga guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'qligiga, uni sherigi yo'qligiga va Muhammad uni bandasi va rasuli ekanligiga guvohlik beraman. Va men uni huzuridan sizlarni nimaga buyurgan bo'lsa, shuni keltirdim va sizlarni nimadan qaytargan bo'lsa, uni huzuridan shuni keltirdim dedi. Fama amsa min zalika al-yawm, ana shu kuni kech kirmasidan ham mahallasida biror erkak va biror ayol qolmadi, musulmon bo'lmagan. Ham islomga kirdi. Va Adi ibn Hatim, endi bu boshqa kishi. Adi ibn Hatim sahiy, mashhur sahiy kishi, u kishi ham Rasululloh huzuriga keldi. Va islomga kirdi nimani? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdagi axloqni va tavozini ko'rganidan keyin. Hatto aytdiki, Allohga qasamki, bu podshohni ishi emas. Podshoh bunaqa bo'lmaydi dedi. Ya'ni kelsa odamlar Rasulullohni ajrata olmagan sahobalarning ichidan qaysi biring Rasulullohsan deb so'ragan. Kiyimlari ham oddiy bo'lganligidan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabal va Abu Sufyonni Yamanga jo'natdilar. Islomga da'vat qilishlik uchun va u kishiga vasiyat qildilar, nasihat qildilar. Nima deb? Yassiro, yengil qilinglar. Qiyin qilmanglar, xursand qilinglar, nafratlantirmanglar dedilar. Mana islomni tushuntirmoqchi bo'lgan, islomni tanitmoqchi bo'lgan odam Rasulullohni nasihatini olsin, yengil qilsin, og'ir qilmasin, odamlarni din bilan xursand qilsin, ularni nafratlantirmasin din bilan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mug'ira ibn Shu'bani Toifga jo'natdilar, chunki shu Toifdagi Saqif qabilasidan edi bu kishi. Odamlarni ham o'zini o'rniga qo'yib jo'natyaptilar. Boradigan odamlarni ham, demak, har birtasini behikmat tanlamagan ekanlar. Saqifli odamni Saqifga jo'natyaptilar va u borib Lotni sindirdi. Keyin eng baland devorga ko'tarildi-da va u bilan birga kishilar ham ko'tarildi, bir qancha kishilar. Fa mazalu yahdimunaha hajaran hajaran. Toshma tosh bitta-bittalab buza boshlashdi uni. Buzishlikda bardavom bo'lishdi. Ya'ni oxirigacha buzvorishdi. Hatto yer bilan bitta qilishdi, yer bilan tekis qilishdi. Va aqbala al-waftu hatta dakhala ala rasulillahi sallallohu alayhi wasallam min yawmihi va hamidahu.
va payg'ambar alayhisalomga ana shu kuni delegatsiyalar keldi va hatto ana shu kuni rasulullohning uylarigacha kirib ketishdi va hamidahu va u zotga rahmat aytishdi. Ya'ni shu dinlarni o'rgatishganligi natijasida. Ya'ni shu butun najotni rasulullohdan olganliklari evaziga. Delegatsiyalar islomni ta'limini olishar edi va dinda faqih bo'lishar edi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning axloqlarini ashablari bilan birga yashashlarini tarz yashash tarzlarini guvohi bo'lishardi va ba'zida ana shu delegatsiyalarga chodirlar tikib berilardi masjid bir chetidan ular Qur'onni eshitishardi va musulmonlar namoz o'qishayotganini ko'rishardi va Rasulullohdan zihnlarida aylanayotgan turli savollarni berishardi. Fi basatotin xursandchilikda sarohatin ochiq oydan hech narsadan tortinmasdan so'ravurishardi va Rasululloh ham ularga balog'at bilan hikmat bilan javob berardilar va yastashidu bil Qur'an o'sha javoblarida Qur'on bilan dalil keltirardilar va ular iymon keltirishardi va qalblari xotirjam bo'lardi. Islomdan so'ragan odamga Qur'ondan hadisdan javob beriladi. Va fi sanati tasi'a 9-chi hijriy yilda bo'lsa zakot farz qilindi. Moliyaviy ibodat zakot 9-chi yil shunaqa payg'ambarlikni oxirlarida farz bo'lgan ekan. Xo'p, katta bir mavzuyimiz kelyapti. Oxirgi mavzulardan hajjatul vado, vidolashuv haji. Payg'ambarimizning umrlarini oxirrog'ida haj ado qilarlar va shunda ko'p nasihat qilarlar. Juda ham bugun kunimizda ham hammamizga ibratli bo'lgan gaplarni gapiradilar. Walamma tammama aradahulloh, Alloh taolo istagan baytini poklashlikdan iborat, baytini turli isqirtlik va butlardan poklashlikdan iborat bo'lgan narsalari tamomiga yetgach, ya'ni Alloh taolaning mana shu irodalari, xohishlari tamomiga yetgach va musulmonlarni nafslari hajga, haj qilishlikka mushtoq bo'lgach, nega deganda ularni zamoni uzoqlashib ketgandi-da. Haj qilgani yoki Makkaga borgan vaqti uzoq bo'lib ketgandi, sahobalarni ancha vaqt bo'lib ketgandi. Va tafahat ka'sul hubbi val hanan, muhabbat hananam xuddi shu mehr muhabbat kosasi to'lgandi. Bundan boshqa emas. Sabr qilib bo'lmasdi, ancha sog'inib ketishgandi sahobalar va ajralish soati ham yaqinlashib qolgandi. Ya'ni Rasulullohning ketar paytlari ham yaqinlashib qolgandi. الجاءت الضروره الى وداع الامه zarurat ummat bilan vidolashishga panoh topdi. Bu degani ummat bilan vidolashish zarurati tug'ildi degani, ya'ni payg'ambar alayhisalomni nazarda tutilyapti. Alloh taolo payg'ambarga haj qilishga izn berdi. U zot islomda bundan avval haj qilmagandilar. Madinadan baytni haj qilish uchun chiqdilar va musulmonlarga yo'liqtilar. Ularga dinlarni o'rgatardilar, ibodatlarni ta'limini berardilar va shahodatni ado qilardilar. Ya'ni shu musulmonlarni guvohligini qabul qilardilar. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna muhammadar rasululloh va omonatni topshirardilar, ya'ni har xil dindagi vazifalarni o'rgatardilar va oxirgi vasiyat qildilar. Va musulmonlardan ahd va misoq, bu ham ahdga o'xshash narsa. Ahd va misoqlarini olardilar va johiliyat asarlarini yo'qotardilar va ba'zisini yoqmisu parchalardilar oyoq ikki oyoqlarini ostida. Va hajja ma'ahu aktharu min 100,000 inson, u zot bilan birga 100,000 kishidan ko'proq odam haj qildi, subhanalloh. Va mana shu haj hajjatul vado, vidolashuv haji va hajjatul balag, dinni yetkazish haji deb nomlandi. Nega desak, oxirida jamoat jamlab yetkazdimmi guvoh bo'lgan deb Alloh taologa o'zlarining mana shu din yetkazish vazifasini bajarganlarini ko'rsatadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hajni azm qildilar, ya'ni niyat qildilar va odamlarga haj qiluvchi ekanliklarini e'lon qildilar va odamlar ham o'zot bilan birga chiqishga tayyorgarlik ko'rishdi. Va sami'a bidalik, bu narsani Madinani atrofidagilar hammasi eshitdi. Ular hajni Rasululloh bilan birga haj qilishni istab kelishdi hammalari Madinaga. Butun Madina atrofidagi arablar keldi. U zot bilan yo'lda hisobsiz
cheksiz xaloyiq yo'liqdi. Rasululloh bilan juda ko'pchilik yo'lda yo'liqdi eshitganlar borki, Rasululloh bilan hajga chiqqan. Fa kanu min bayna yaday Rasulullohning oldida, orqasida, o'ng tomonida yu chap tomonida ko'z yetar darajada to'la odam bor edi. Maddal basor degani ko'zingiz qatgacham yetadi nazaringiz. Shuncha odam bor edi, tasavvur qilaverasiz. Madinadan kunduz kuni peshindan keyin chiqdilar. Zulqa'da oyidan 5 kun qolgan payt, shanba kuni. Ba'da ansolla zuhro peshinni 4 rakat qilib o'qiganlaridan keyin va mana shundan oldin bitta xutba qildilar chiqishlaridan oldin va odamlarga ihromni, hajni vojibotlarini, sunnatlarini o'rgatdilar. Keyin tezlashib ketdilar talbiya aytgan holda. Aytadilarki labbayk allohumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak ma'nosi labbayk ey Alloh senga 2 marta labbay degan ulabbi lak ilbabayni senga 2 marta labbay aytaman ya'ni buyrug'ingga muntazirman degan ma'noda ey Allohim labbayk buyrug'inga muntazirman labbayka la sharika laka labbayk seni sherigin yo'qdir labbayka albatta hamd va ne'mat senikidir va mulk ham senikidir senga sherik yo'qdir la sharika lak senga sherik yo'qdir degan va Makkaga Zul Hajja oyini 4-sida kirib keldilar Zulqa'da oyidan 5 kun qolganda chiqib ketib, Zulhijjani 4-sida kirib kelgan bo'lsalar, demak 9 kun yo'l yurganlar Madinadan Makkagacha. 450 kilometrcha yo'l hozir ko'ramizda taqriban. Va Masjidul Haromga kirdilar va Baytni tavof qildilar. Safo va Marva o'rtasida sa'y qildilar va Makkada 4 kun turdilar. Nima uchun? Ya'ni 4 kun bor hali Haj kuni kelishiga. 10-chi kun Zulhijjani 10-sida Haj So'ngra tarbiya kuni, ya'ni 8-chi kuni Zulhijjaning 8-chida chiqdilar. Tavajjuh yuzlandilar va o'zot bilan birga musulmonlar Minoga yuzlanishdi. Va u yerga borib tushdilar Minoga va u yerda peshin asrni o'qidilar va tunni o'sha yerda o'tkazdilar. Ya'ni shom, xufton, bomdodda ham shu yerda o'qiganlar. Tong otgach 9-chi kuni Zulhijjaning 9-sida Minodan Arafa tomon yurdilar. Ya'ni bomdod o'qib bo'lib Arafaga yuriladi. Hajj tartibi mana kelyapti hamiz. Va u juma kuniga to'g'ri kelganda, u juma kuni edi. Fanazala biha Arafaga tushdilar juma o'qishga. Va insonlarga Arafa kuni ulug'larining ustida xitob qildilar, ulug' bir xitob qildilar. Unda islom qoidalarini qaror toptirdilar, ya'ni o'rnatdilar. Va unda shirkni va johiliyatni qoidalarini buzdilar. Va unda butun millatlar, ya'ni boshqa islomdan avvalgi haq dinlar haromligiga ittifoq qilgan harom narsalarni haromligini qaror toptirdilar. Ya'ni o'rnatdilar bularni ham. Ular nima edi? Qon to'kish, birovning molini olish, obro'sini mana shunga o'xshash narsalar. Va wada'a fiha umural jahiliya va johiliyat ishlarini ikki oyoqlari ostiga qildilar. Ya'ni oyoq osti qilib yo'q qildilar. Va unda yana johiliyatni ribosini barcha ko'rinishlarini yo'q tushirdilar, vadoa qo'ydilar, bekor qildilar, ya'ni va botil qildilar uni. Va ayollarga yaxshilik qilishni nasihat qildilar, vasiyat qildilar. Mana shunaqangi ulug' bir maqomda bunaqa keng jamoat yana bo'ladimi yo'qmi? Ma'lum emas bo'lgan o'rinda mana eng muhim narsalarni gapiryaptilar. Shular qatori ayollarga yaxshilik qilishni vasiyat qilgan ekanlar. Va ularni haqlarini va ularni vojibotlarini, ya'ni ularni majburiyatlarini zikr qildilar. Zakarul haqqol ladzi lahunna ularga berishimiz kerak bo'lgan haqlarni va ularni ustida shart bo'lgan, ular bajarishi kerak bo'lgan haqlarni ham zikr qildilar. Va annal vajib lahunna ularni haqqi, ularni vojib bo'lgan haqqi shuki, bizdan ya'ni erkaklardan olish kerak bo'lgan rizq, ya'ni yeb ichish, kiyim kechak ma'ruf bilan, ya'ni masalan ayol kishini eri boy bo'lsa, boy boyga yarasha, o'rta hol bo'lsa o'ziga yarasha yedirib, ichirish kerak, uy bilan ta'minlash kerak. Va ummatga Allohning kitobini mahkam ushlashlikka vasiyat qildilar. Va ularga xabar berdilarki, modomiki mana shuni ushlarkanlar, ular adashib ketmasliklarini xabarni berdilar.
Sonra yani ularga ular mas'ul ekanliklarini xabarini berdilar. Ya'ni yaqinda so'raladilar hammalari. Vastan taqahum bimada yaquluna biwa bimada yashadun. Nimani gapirishlarini va nimaga guvohlik berishlarini o'zlari o'rgatdilar. Istan taqa degani so'rab oldilar gapirishlarini. Mana shuni aytinglar dedilar. Qalu nashhadu guvohlik beramiz ey Allohning rasuli siz yetkizdingiz. Shariatni bizga yetkizdingiz. Va addayta va ado qildingiz va nasahta va xolis bo'ldingiz, samimiy bo'ldingiz. Deyishdi. Rasululloh barmoqlarini osmonga ko'tarib, ya'ni Alloh taologa mana shu demak ummatga yetkizganlarini bildiryaptilar. Va Alloh taoloni guvoh qildilar ularga 3 marta. Ya'ni Allohim o'zing guvoh bo'l, mana bularga yetkazdim deb ko'rsatdilar. Va ularga mana shu yerda shohid bo'lib turganlar g'oyiblarga, ya'ni kelmaganlarga yetkazishlikni buyurdilar. Xutbalari tamomiga yetgach, Bilolga buyurdilar, u kishi azon aytdi. So'ngra namozga iqomat aytdi va peshinni 2 rakat qilib o'qidilar. Keyin turdilar va asrni 2 rakat qilib o'qidilar, ya'ni jamlab namoz o'qildi. Qayerda? Arafatda peshin va asr. Falamma faraga min salatihi namozlardan bo'shagach, mindilar hatto mavqifga yetib bordilar. Mavqif degani o'sha Arafatda xos turadigan yer va unda ulug'larning ustida turdilar. Ba'ir bu tuya. Va duoga kirishdilar, tazarruga kirishdilar, ibtiholga kirishdilar. Ibtihol degani boringizni berib yuborib duo qilasiz. Xorlanib, zorlanib, butun hamma narsangizni o'rtaga qo'yib so'raysiz. Quyosh botgungacha va o'zlarining duolari qo'llarini ko'ksilariga ko'targan holda bo'lardi. Xuddi miskin odam taom so'ragani kabi. Aytardilarki, "Ey Alloh, albatta sen meni gapimni eshityapsan. Meni makonimni ko'ryapsan va meni sirimni ham oshkoramni ham bilasan. Senga biror narsa meni ishimdan maxfiy emas. Men bechora faqirman, yordam so'rovchiman, madad so'rovchiman, himoya so'rovchiman, qo'rquvchiman." Bu ikkisi vajilul mushfiq, ikkisi ham bir ma'noda qo'rquvchiman va iqror bo'luvchiman, e'tirof qiluvchiman gunohlarimni tan olaman dedilar. Sendan miskinni so'rashlarini so'rayman. Miskin odam nimani so'rasa, shuni so'rayman. Senga gunohkor odamni ibtihol, ya'ni xoruzor qilib nola qilishlarida nola qilaman. Azzalil odamni nola qilishida nola qilaman. Xor odamni va senga qo'rqqan, ko'zi ko'r odamni duosida duo qilaman. Man xodaatlaka raqabatuhu va fadatlaka aynahu. Senga bo'yini egilgan odamni duosida duo qilaman. Va senga ikki ko'zi to'lgan, ya'ni yig'idan to'lgan odamni duosida duo qilaman. Va rohima anfuhu lak, sen uchun burni yerga ishqalgan odamni duosida duo qilaman. Ey Alloh, la taj'alni bi du'aika shaqiyya. Meni senga duoyim bilan baxtsiz qilmagin. Senga qilgan duoyim bilan baxtsiz qilmagin va men bilan mehribon, rahimli bo'l. Ey mas'ullarning yaxshisi, ey so'rovchilarning yaxshisi, ey beruvchilarning yaxshisi deb duo qildilar. Va shu payt ularga mana shu oyat nozil bo'ldi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Bugun sizlarga diningizni komil qildim va sizlarga ne'matimni mukammal qildim, tamomiy qildim va sizlarga islomni din deb rozi bo'ldim degan oyat nozil bo'ldi. Va quyosh botgan payt afada min arafata. Arafadan pastga tushdilar. Ya'ni Muzdalifa tomon, hatto Muzdalifaga yetib keldilar. O yerda shom va xuftonni o'qidilar, so'ngra uxladilar, hatto tong otdi. Tong otgach, bomdodda eng avvalgi vaqtida namoz o'qidilar. Sollaha, sollaha degan hada murod fajr. Bomdodni eng avvalgi vaqtida o'qidilar. So'ngra mindilar, hatto Mash'arul Haromga yetib keldilar. Mash'arul Harom Muzdalifadagi bir yer. U yerda qiblaga yuzlandilar va duo va tazarru qilishga kirishdilar. Takbir, tahlil aytishga, tahlil la ilaha illalloh. So'ngra Muzdalifadan yurdilar quyosh chiqishligidan oldin, ya'ni bomda to'g'igandan keyin quyosh chiqishidan oldin yurib ketdilar va yurishda tezlashdilar, hatto Minoga yetib keldilar. Ha, boshidagi tarbiya kuni bir kun shu yerda o'tirildi-ku, Minoda ibodat qilib. U yerga qaytib kelindi Minodan. Arafatga, Arafatdan Muzdalifaga, Muzdalifadan yana Minoga qaytib kelindi. Bu yerda Jamratul Aqobada tosh otdilar, Faromaha Jamratul Aqobaga kelib tosh otdilar. Summa raja'a ila Mina. Keyin Minoga qaytib keldilar. Jamratul Aqobada tosh otiladigan yer bor.
Şu Allah ve Resulü şerri taş atışı buyurgan, şun için taş atarız. İnsanlarga baliğ, yani yetib boradigan qilib xutba qildilar. Ularga mana shu qurbonlik kunini hurmatini, ya'ni ulug'vorligini bildirdilar va haromligini bildirdilar. Va Alloh taoloning huzuridagi fazlini bildirdilar mana shu kunni. Va Makkani boshqa barcha shaharlarga nisbatan hurmatini bildirdilar. Va eshitish va itoat qilishga buyurdilar. Liman qodahum bi kitobilloh. Kimki ularni Allohning kitobi bilan boshqarsa, ana shunga eshitib itoat qilishga buyurdilar. Va insonlarni u zotdan ibodatlarni olishga, ibodatlarni Rasulullohdan o'rganishga buyurdilar. Va insonlarni u zotdan keyin kofir bo'lib orqaga qaytib ketmaslikka buyurdilar. Ba'zilari ba'zilarini bo'yniga uradigan, bir-birini o'ldiradigan kofir bo'lib ketmalaring, deb Rasululloh buyurdilar. Va o'zlaridan keyin boshqalarga uzatni nomidan yetkazishga buyurdilar. Anhu uzat nomidan, demek boshqa insonlarga yetkazishga buyurdilar. Va xutbalarda aytdilar: "Robbingizga ibodat qiling va 5 mahal namozingizni o'qing, 1 oy ro'zangizni tuting va ish egalaringizga, ya'ni o'zingizdan chiqqan vali amirlarga itoat qilinglar", dedilar. "Va jannatga Robbingizni jannatiga kiringlar", dedilar. Shu ishlarni qilsanglar, inshaalloh jannatga kirasizlar, dedilar. Va insonlar bilan shunda xayrlashdilar, vidolashdilar va aytishdiki, bu hajjatul vado deyishdi, bu vidolashuv haji deyishdi eshitgan odamlar. So'ngra Minodagi qurbonlik so'yiladigan joyga ketdilar. U yerda 63 ta tuyani o'z qo'llari bilan so'ydilar va bu son umrlaridan bo'lgan yoshlarni adadicha edi so'ygan sonlar. Ya'ni 63 ta so'ydilar, Rasulullohning yoshlari 63 ta edi. Endi bu necha yosh bo'lsa shuncha so'yish vojib ekan degan narsani keltirib chiqarmaydi. So'ngra to'xtadilar va Ali radhiyallohu anhuga qolgan 100 tani oxiriga yetkazib qo'yishni, so'yishni buyurdilar. Ya'ni umumiy 100 ta so'yganlar Rasululloh shundan 63 tasini o'z qo'llari bilan, qolganini 27 tasini Ali radhiyallohu anhu Rasulullohning nomidan so'ygan. So'yishlikni mukammal qilgach sallallohu alayhi vasallam soch oluvchini, sartaroshni chaqirdilar va boshlarini qirdirdilar. Halaqo soch qirdirmoq. Va sochlarini o'zlarini oldilaridagilarga taqsimlab berdilar. Baraka uchun Rasulullohni hamma narsalari baraka. So'ngra Makkaga minuvchi bo'lgan holda tushdilar. Va tofa tawafal ifoda va ifozi tawafini qildilar. Bu tawafi ziyorat, ziyorat tawafi ham deyiladi. Bu farz tawaf. Hajdagi farz tawaf. So'ngra Zamzamga keldilar, undan turgan holda ichdilar. So'ngra ana shu kuni o'zida Minoga qaytdilar va u yerda tunni o'tkazdilar. Tong otgach, quyosh zavolga ketishini kutdilar. Quyosh zavoliga ketgach, ulovlaridan yurib bordilarda qatka ilal jimar. Ulovlari bilan jimar, ya'ni tosh otadigan joyga bordilar. Fada'a bil jamratil ula, birinchi shu jamrodan boshladilar, tosh otadigan ikkinchisiga o'tdilar, o'rtasiga, o'rtanchasiga o'tdilar, keyin uchinchisiga o'tdilar. Mana shu uchinchisi Jamratul Aqoba deyiladi, kattasi. Va kechikdilar, ya'ni o'sha Ka'bada, Makkada qoldilar, ketib qolmadilar. Bo'ldi o'zi haj amallari bitdi. Endi 3 kun yana tosh otish bor. Kechikib qoldilar, ya'ni ketib qolmadilar Makkadan. Hatta akmala ramya yami tashriq, o'sha 3 kun tashriq kunlari mana shu jamratlarda tosh otishlarni mukammal qilguncha kechikib turdilar Makkada. So'ngra Makka tomon turdilar. Ya'ni hozir jamrada turdilar, Makkani bir chekkasidagi. So'ngra Makkaga turdilar va vidolashuv tawafini qildilar kechasi. Saharon, ya'ni tongga yaqin kechqurun va insonlarga jo'nab ketishligi buyruq berdilar va Madina tomon yuzlandilar. Zulhulayfaga yetganlarida ana shu yerda tunab qoldilar. Madinani ko'rgan paytlari takbir aytdilar 3 marta. Va aytdilar: "La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir. Aybun taibun abidun sajidun li robbina hamidun." Shu o'tgan darslarda o'rganganimiz biror bir yerdan o'zlarining yurtlariga qaytib kelganda, safardan qaytganda aytadigan duoni aytdilar. Sadaqallohu va'dahu va nasara 'abdahu va hazama al-ahzaba vahdahu. Keyin tongda Madinaga kirdilar sallallohu alayhi vasallam. Shu yerda to'xtatamiz. Mana Rasulullohning hajlarini ham ko'rdik. Mana shu tartibda haj qilinadi.
vafotlarini inshaalloh keyingi darsda o'qiymiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.